Spider-Man'deki. O'ziyam to'ldirib yuboribsizlar. Studiomni tayyorladim. Birinchi kirish videosini olamiz. Bunda qilib yotibdim. Bo'laveradi. Bundan olma. Hali buni ustiga katta qilib pop qilib chiqamiz. Makiyajni qanaqa qilaman bilmay o'tgan safargi taqa To'xato xonimnaqa qilib qo'yaman. To'xato xonimnikidan bo'lmasligi uchun harakat qilaman. Короче, o'tish videosini olish hozir problemaroq. Ertalabgacha olsam kerak, soat уже 11. Boshladik. TikTokda olaman. Sideways party on tilt, sideways party on tilt. And things you just can't refuse. And I'm Spider-Man makeup. Eplayman degan umidda. Bu safar o'zim qasam ichdim, albatta eplayman deb. Eplashga harakat qilyapman, lekin aytganimday qilishni ham boshlayapman. Mayli, shuncha qilgan mehnatimga ham roziman. Chizgan rasmlarimga ham qip-qizil bo'lganimga ham roziman, lekin yuvganimda ketmaganiga rozi emasman. Opa astoydil ketyaptilar. Dahshat, hozir ketishlari zo'r. Oxirida bir nima ishkal ko'rsatib qo'ymasalar bo'lgan degan umidda gapimni ham topolmay gapirib yotaman. Mana ko'zga yopishtirishga nima bor ekan? Bir ko'z bilan shunaqa hayot qiyin ekan. Mayli, bir narsa qilib bir ko'zda chizdim. Shu qizilni eplasam qulupnay trendi ham ola olaman dedim. Yomonmasa hozir ketishim-a. O'xshayman Spider-Man'ga. O'xshayman-da, chunki men makeup artistman-ku. Men unaqa professional makeup artist emasman. Men shunchaki havaskorman, o'xshamasa tupurib turgan joyim bor. Vijdonim vobshe qiynalmaydi. Sizlarni aytganingiz uchun oldim. Qo'limni ichidan kelgancha oldim. Faqat shu ko'zi qontalash Spider-Man bo'lib qoldim xolos. Spider-Manmi o'sha. Va opa tayyorlan. Kelajakka o'tishni keyingi bosqichda kutib qolamiz. Xayr. certain things you just can't refuse. Bo'ldi. Chiqarish. Bir ko'zda shunaqa qiyin ekan hayotni boshqarish. Ikkita ko'zimga shukr. Ko'zim sandan aylanay. Kiprigim kerak emas endi. Endi cho'milish. Chelevek pavuk keldi.